Super lokatsiya и золотой этаж dan to'rxonali remontli uyimiz sotuvda. Yakkasaroy tumanidamiz. Joylashgan joyini bitta tushuntirib o'tamiz. Bobur ko'chasi, Shota Rustaveli ko'chasi, mana shu svetofordan chapga yursak, Rossiya гостиница si, to'g'riga yursak, aeroport, Piramid Tower ham ko'rinib turibdi. Bu tomoni esa Next, Seulmon, Magic City, Дружба Народов и Tashkent City joylashgan, yo'l yuzida joylashgan 9 etajli дом ni ikkinchi etajda joylashgan uyni ko'rsatamiz. Uyimizni прихожка sidamiz, kattagina, kenggina ekan. Podyezddan kirish eshik. Bu yoqda zali kenggina, yop-yorug' bo'lgan, идеальный chiqqan remontlar. Hozirgi kunda 2 ga 6 balkonli uylar kam. Bu 2 ga 6 balkonli. Bu yoqda санузел imiz joylashgan. Санузел larimiz ham zo'r chiqqan. Bu yoqda bolalar yotoqxonasi. Bu yoqda ham bitta bolalar yotoqxonasi joylashgan. Bu yoqda кухня miz joylashgan. 2 ga 6 balkon qo'shib olingan. Mana, ko'rishlaring mumkin. A bu yoqda esa ota-onalar yotoqxonasi joylashgan. Bu uyimizni sizlar uchun 164 000 dollar qilib beramiz. Egalarini raqamini yozib qo'yamiz, savdolashasizlar.